Yangi kirganlar uchun e'lon. Agar Primoyda 1.5 mingta odam ko'rsa, samolyotda hozi hammani oldirib, jonli ijroda baqirib bir dona qo'shiq aytib beraman. Shart bajariladi. Javob. Shuncha odamning ichida yalala bobo, yalala bo'la. Doimiy yo'lovchilarimizga alohida minnatdorchilik bildiramiz. Parvoz xavfsizligiga qoidalar bilan, ayniqsa 8 minutdan keyin samolyot uchadi, maza. Hozir tezroq uchsin samolyot. 8 soat bo'ldi. 10 minut vaqtingiz bor. 8 soat bo'ldi. Минуттаге учады самолет. Эй, худо, тезро учсин. Проходят. Обратите внимание на выход рядом с вами. Это всего лишь слегка. Эй, минча, ёнсила. Эй, яхшия, минта, дукуйма, минта болды же. Бриара минта, хсот нас, он айт, хуэ. Эй, не могу, накрутку рядом с вами. Джанобна, вы сознан Узбекистан Airways. Shila, uchmayapti samolyot. Deb 1400 taqildilar. Please it overlanding this tepadagi topchaga. Yo'l va bu qismlarda joylashgan. Eslatib o'tamiz, samolyot harakatlanish vaqtida samolyot yozib 1.5 daqiqa qo'yasizlar, sizlar bor. Qizarib ketdim. Ya'ni gospodan, marad bilgisi qisqa tabloga qadar hojat qolmas. Xursandman, qatta xursand bo'laman. 1.5 odam hozir ko'ryapti shu. Qaytalmayman, bo'p qaytaman. 1.5 ta bo'lsa onasini ham sin bo'pti. Ay, hala vaqt bor. 5 minut qoldi. Ya, 1.5 mingta bu oson ish emas. Shuncha odam bo'ldi, shart turib qo'shiq aytib hazillashyapsizlar. Sahnada ham bunaqa hayajonlanmaganman. Pishdim. Pishdim, 100 ta yutqizdim ishkili. Yutqizdim. Sizga yoqdi. Afsusdaman, 1.5 mingta deganimga 2 mingta deb atdan bor. Безопасности находится в кармашке впереди стоящего кресла. Пожалуйста, прочтите. Instagram'da Primo'yla şart ketip oldu da. Hazır 3 etken payet koşu kayıtsa bulandım samolyotta bakır. Maylan bakır koşu kayıtsın kere kere çiz kızın da. Sudan kötardım köze, köze de altın goza. Sudan kötardım köze, köze de altın goza. Köze yuguze kolumda, yalala baba yalla. Köze yuguze kolumda, yalala baba yalla. İltimas harfi çoğuyla Primo'yla. Ana. Rahmat. Yedin Elyor. Qaytib sizlar bilan eshitdim, o'ynamayman. Yedin uka. Qaytib bunaqa narsa o'ynamayman, lekin aytib qo'yay.